to'rtinchi chorak oxirida jurnallarning yopilishi. To'rtinchi chorak oxirida jurnallarni yopish tartibini bajarish uchun har bir sinfdagi barcha fanlar uchun chorak baholarini kiritish tavsiya etiladi. To'rtinchi chorak uchun barcha o'quvchilarning barcha fanlardan baholari borligiga ishonch hosil qiling. Tegishli jurnal ustuniga baholarni joylashtirishni unutmang. Agar fan bo'yicha imtihon o'tkazilgan bo'lsa, u holda olgan baholarni imtihon ustuniga qo'yib chiqishingiz zarur bo'ladi. Muhim jihatni esdan chiqarmang. Agar fan bo'yicha imtihon o'tkazilmasa, imtihon ustuni to'ldirilmaydi. Jurnalni arxivga topshirish uchun chop etishda ushbu ustun avtomatik ravishda X belgisi bilan belgilanadi. Yillik baholarni kiritish. Har bir o'quvchi uchun har bir fan bo'yicha yillik baholarni uning yil davomida olgan barcha choraklik baholarining o'rtacha arifmetik ko'rsatkichi sifatida hisoblash kerak bo'ladi. Yillik baholarni tegishli jurnal ustuniga kiriting. Yakuniy ustunida yillik va imtihon baholarini umumlashtirgan holatda natija ustuniga kiritiladi. Har bir o'quvchi uchun yillik va imtihon baholari o'rtasidagi arifmetik o'rtacha qiymatni hisoblab, natija ustuniga kiritiladi. Imtihon bo'lmagan sinflarda yillik baholar natija ustuniga ko'chirib qo'yiladi.